Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun zamon kanalida. Italiyada dahshatli do'l yog'di. Italiyaning Parma shahrida do'l yog'di. Do'lning o'rtacha hajmi 10 santimetrga yetdi. Tabiiy ofat o'nlab avtomobillarga zarar yetkazgan, mashinalar pachoqlangan, oynalari singan. Ba'zi magistral yo'llarda yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Qurbonlar haqida ma'lumot berilmagan. Qarshi xalqaro aeroportidan Rossiyaga uchish kerak bo'lgan samolyotning yuki og'irligi sabab reys qoldirildi. Chipta olganlar sarsong bo'lmoqda. Qarshi xalqaro aeroportidan Rossiyaning Sankt Peterburg shahriga uchish kerak bo'lgan samolyot yuki og'irligi sabab reys qoldirilgan. Ta'kidlanishicha, Qarshidan Sankt Peterburgga yo'l olish kerak bo'lgan samolyot 27-iyul kuni soat 5:20 da havoga ko'tarilishi kerak edi. Biroq ko'p yo'lovchilarga chipta sotilgani va kam sig'imli samolyot kelgani bois yo'lovchilar va yo'lovchilarning yuki samolyotga og'irlik qilmoqda. Shu bois rossiyalik uchuvchi uchishdan bosh tortmoqda, deydi muammo haqida xabar bergan yo'lovchilardan biri. Yo'lovchining ma'lumot berishicha, aeroport xodimlari yo'lovchilarga samolyotga chiqishni yuki og'ir bo'lsa-da samolyot manzilga ketishini ma'lum qilgan. Biroq rossiyalik uchuvchi bu holatda uchmasligini, bu xavfli ekanini bildirgan. Aeroport mas'ullari, ichki ishlar bo'limi xodimlari yo'lovchilarga aeroport ichkarisiga kirib o'tirishni taklif qilmoqda. Yo'lovchilar esa reys qoldirilgani bois biletga sarflagan puli kuyishidan xavotirda. Qarshida pichoqbozlik videosiga izoh berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qarshida pichoqbozlik sarlavhasi ostida tarqalayotgan videolar bo'yicha Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, Qarshi shahar Charimgar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi voyaga yetmagan fuqaro 2021-yil 24-iyul kuni soat 16:30 larda Qarshi shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Sharq supermarketida sotuvchi bo'lib ishlovchining oldiga kelib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan jamoat joyida qo'pol so'zlar bilan uni haqorat qilgan. Shu vaqtda fuqaroning noo'rin xatti-harakatlarining oldini olmoqchi bo'lgan supermarket qo'riqchisiga "Sen aralashma" deb o'zi bilan olib yurgan oshxona pichoq bilan tan jarohati yetkazmoqchi bo'lgan. Natijada voyaga yetmagan fuqaro supermarket ishchilari tomonidan to'xtatib qolingan. Mazkur holat yuzasidan Qarshi shahar ichki ishlar organlari 3-sonli ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan 24-iyul kuni fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismiga bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qirg'iziston prezidentida murakkab jarrohlik operatsiyasi amalga oshirildi. Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati keltirishicha, Japarovda murakkab ko'z jarrohligi operatsiyasi amalga oshirilgan. Prezident shuning uchun ko'zoynak taqib yurishga majbur bo'lgan. Davlat rahbariga pastki qovoqlarning eltropiyoni tashxisi qo'yildi. Bu jarrohlik operatsiyasini talab qildi degan Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati. Ma'lumot uchun, qovoqlar eltropiyoni kasalligida kipriklar ichkariga ko'z qovog'iga qarab qayrilib qoladi va buning oqibatida ko'zning shoh pardasiga zarar yetadi. Noqulaylik tug'diradi va ba'zi hollarda shoh pardada yara paydo bo'lishiga olib keladi. Avvalroq Qirg'iziston oliy muftiysi koronavirusga qarshi shpritsning orqa tomoni bilan emlangan edi. Shuningdek, Qirg'iziston prezidenti koronavirusga qarshi vaksina qabul qilgandi. Prezidentning 2019-yil 4-dekabrdagi farmoniga muvofiq 2021-yil 1-yanvardan boshlab bukmekerlik faoliyatini amalga oshirishga ruxsat berilishi ma'lum qilingan edi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi so'roviga asosan onlayn qimor qonuniymi deyilgan savolga Kapital bozorni rivojlantirish agentligi tomonidan javob berildi. Litsenziyalash bo'yicha hukumatning qaror loyihalari ishlab chiqilmoqda. O'zbekiston hududida bukmekerlik va totalizator faoliyatini amalga oshirish uchun biron bir xo'jalik yurituvchi subyektlarga litsenziya berilmagan, deyiladi agentlik xabarida. Ma'lumot o'rnida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 191-moddasiga va jinoyat kodeksining 278-moddalariga muvofiq bukmekerlik va totalizator kabi faoliyat turi hali qonuniy emas. AQSh jangarilari harakatlari tufayli Afg'oniston osmonidan o'tadigan parvozlarni chekladi. AQSh fuqarolik aviatsiyasi boshqarmasi Amerika aviakompaniyalariga 8 kilometrdan kam balandlikda Afg'oniston osmonidan uchib o'tishni taqiqladi. Hujjatda aytilishicha, tashuvchilar ekstremistlar harbiy faollik tomonidan yaratilayotgan xavf hamda ushbu xavfni kamaytirish bo'yicha cheklangan imkoniyatlar tufayli Kobul havo hududidan kam balandlikda parvozlarni amalga oshirmasligi kerak. Bu Hamid Karzai nomli xalqaro aeroportdan uchib ketish va uchib kelishlarga tegishli emas. Shuningdek, zudlik bilan qaror qabul qilishni talab etadigan favqulodda vaziyatda kema komandiri bu ko'rsatmaga amal qilmasligi mumkin, deyiladi hujjatda. Avvalroq Taliban hujumlari to'xtatmasa, AQSh ularga
aviazarbalar berishda davom etishini ma'lum qilgan edi. Afg'oniston Amerika qo'shinlari olib chiqila boshlanganidan so'ng Taliban Kobul, Qandahor, Mozori Sharif kabi shaharlarga qator yirik hujumlar uyushtirdi, ammo ularni qo'lga kirita olmadi. O'tgan hafta harakat vakillari mamlakat chegaralarining 90%ini nazorat qilayotgani ma'lum qilindi. Birlashgan Millatlar tashkilotining ta'kidlashicha Taliban so'nggi 20 yil ichidagi eng ko'p hududlarni o'z nazoratiga oldi. O'zbekistondan Turkiyaga ketayotgan fuqarolar diqqatiga. Bosh konsulxonaga murojaat qilayotgan fuqarolar orasida Turkiyaga sayyoh bo'lib kelib, ma'lum bir muddatdan so'ng O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lganlarning COVID-19 testlari natijalari ijobiy chiqayotganlar soni keskin oshib bormoqda. O'zbekiston Respublikasining Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi shu munosabat bilan Turkiyaga kelishni rejalashtirgan fuqarolarga quyidagilarni ma'lum qiladi. Turkiyaning tegishli vazirlik va idoralari bayonnomalariga ko'ra, COVID-19 kasallikdan sug'urtalangan chet el fuqarolari tibbiyot muassasalarida bepul davolanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ushbu virusning yengil shakli bilan kasallangan sayyohlar 10-14 kun davomida mehmonxonalarning maxsus xonalarida saqlanadi va xarajatlar sug'urta hisobida qoplanadi. Sug'urtaga ega bo'lmagan sayyohlar mehmonxonada turar joy uchun to'lovni o'z hisoblaridan qoplaydi yoki hududlardagi maxsus bepul karantin markaziga yuboriladi. COVID-19ga chalingan sayyohlarning bepul karantin markaziga joylashtirish masalasi viloyat gubernatorligi tomonidan belgilanadi. O'z o'rnida Turkiyaning Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, yangi o'quv mavsumi boshlanishiga tayyorgarlik munosabati bilan yaqin davrda ushbu markazlar yopilishi kutilyapti. COVID-19ga chalingan shaxslar 10-14 kundan so'ng testni qayta topshirishi va test natijasi manfiy chiqqan taqdirda uchib ketishlari mumkin bo'ladi. Virusni yuqtirgan davrdan to'liq tiklanishgacha bo'lgan jarayon Turkiyaning dasturi orqali nazorat qilinadi. Yuqoridagilarni inobatga olib, bosh konsulxona yana bir bor Turkiyaga kelishni rejalashtirgan fuqarolarga tibbiy sug'urta rasmiylashtirishlarini tavsiya qiladi hamda sug'urta agentlaridan koronavirus yuqtirish holatlarida aniq harakatlar tartibini o'rganishga chaqiradi. Ozarbayjon harbiylari Armaniston tomonidan o'qqa tutildi. Ozarbayjon harbiylarining Kalbajar mintaqasidagi pozitsiyalari 26-iyulga o'tar kechasi Armaniston tomonidan, shu jumladan granata otish moslamalari tomonidan intensiv o'qqa tutildi. Ozarbayjon Armanistonni Tog'li Qorabog'dagi harbiylarga qarata snayper miltiqlari va avtomatlardan o'q uzganlikda ayblamoqda. Mudofaa vazirligiga ko'ra, hodisada hech kim jarohat olmagan. 26-iyul kuni soat 3 dan keyin Armaniston qurolli kuchlari bo'linmalari Basarkechar mintaqasidan turli yo'nalishlarda joylashgan jangovar pozitsiyalardan Kelbajar tumanidagi Ozarbayjon armiyasi pozitsiyalarini intensiv o'qqa tuta boshlagan deya xabar beradi vazirlik. Mudofaa vazirligiga ko'ra, ushbu yo'nalishda joylashtirilgan Ozarbayjon qurolli kuchlari bo'linmalari javob choralarini ko'rmoqda. Hozircha Armaniston mudofaa vazirligi Ozarbayjonning bayonotiga nisbatan hech qanday izoh bermagan. Ma'lumot o'rnida Armaniston-Ozarbayjon chegarasidagi vaziyat 12 maydan beri keskinligicha qolmoqda. O'shanda Armaniston mudofaa vazirligi Ozarbayjon qurolli kuchlari chegarani sozlash maqsadida Siyunik viloyatining chegara tumanlaridan birida ma'lum ishlarni bajarishga harakat qilgani haqida ma'lumot bergan. O'shandan beri har ikki tomon vaqti-vaqti bilan turli hodisalar haqida xabar berib turibdi.